Tog'lili Parvardigor, duolarimizni qabul et. Parvardigor, zotingga hamd va sanolar bo'lsin. Suyukli payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam hazratlariga salovat va salomlarimiz, maqtov va olqishlarimiz bo'lsin. Parvardigor, zotingga shukronalarimiz bo'lsin. Sen bizga iymon berding, ibodatingga loyiq ko'rding. Tabarruk yurt, ulug' xalqning farzandi qilding. Seni borliging, birliging haqiqati qalbimizni to'rida. Senga hamdlar, shukronalar bo'lsin. Parvardigor, bu kelgan jamoani har birlarini qadamlariga ajrlar bitgin. Xonadonlariga nuring, rahmatingni yog'dirgin. Ishda, mehnatda, kasbikorda yurganlar bor. Barchalarni mehnatlariga barakot bergin, rohatini ko'rsatgin. Farzand tarbiya qilmoqdalar bu jamoani barchasi, o'g'il, qiz, nabiralar tarbiya qilayotgan farzandlarini ardog'ida bo'lishlarini o'zing nasib etgin. Xonadonlariga, qalblariga o'zing munavvarlikni bergin. Parvardigor, bu bandalaring seni ixlosingni, seni kalomingni butkul yaxshi ko'radigan, qalbini butun vujudi bilan seni kalomingga oshiq bandalar. Ayniqsa mana bugun Ixlos surasiga ixlosimiz oshdi, muhabbatimiz ziyoda bo'ldi. Shu muhabbat ila jannatga kirishligimizni Alloh barchalarimizga nasib aylasin. Allohumma solli ala Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in bi rahmatika ya arhamar rohimin. Tog'lili Parvardigor, duolarimizni qabul et. Parvardigor, zotingga hamd va sanolar bo'lsin. Suyukli payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam hazratlariga salovat va salomlarimiz, maqtov va olqishlarimiz bo'lsin. Parvardigor, zotingga shukronalarimiz bo'lsin. Sen bizga iymon berding, ibodatingga loyiq ko'rding. Tabarruk yurt, ulug' xalqning farzandi qilding. Seni borliging, birliging haqiqati qalbimizni to'rida. Senga hamdlar, shukronalar bo'lsin. Parvardigor, bu kelgan jamoani har birlarini qadamlariga ajrlar bitgin. Xonadonlariga nuring, rahmatingni yog'dirgin. Ishda, mehnatda, kasbikorda yurganlar bor. Barchalarni mehnatlariga barakot bergin, rohatini ko'rsatgin. Farzand tarbiya qilmoqdalar bu jamoani barchasi, o'g'il, qiz, nabiralar tarbiya qilayotgan farzandlarini ardog'ida bo'lishlarini o'zing nasib et.